Assalomu alaykum, akika gapda ishqbozlari, xonadonlar, uydagilar, balla hamma yaxshimi? Allohimga hamd sanolar, shukronalar bo'lsin. Mana akamiz mashina bozor deyonda o'tirib, ukaxon keling deyishdi, juvonalari yo, balamalalar bilan berishdi. Mabodo yoqsa ota-onalarni olasizlar, ballani bekorga beraman. Menga ham bekorga berishdi juvonalarni, mana. Akamni kasb mukonlariga, umrlariga, rizqlariga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilsam, Alloh taolo niyatlari yetsin. Ustaxon, shunday olib ketaveringku. Yatta ochiq balamalalari bekorga deyishdi. Men ham ballam bekorga beraman. Mana mana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ta. 12 ta bo'lsa, qolgani endi mana bag'dan kimlardir yo'qotgan bo'lsa, mana bitta-bitta chiqib kelaveraman mana. Mana. Ana shularni shu garajdan olib keldim. Ana shu mashina bozordan oldindan olib keldim akalar mana. Mashina bozordan oldindan olib keldim aka. Shunday yig'ishtirib keldim mana. Bular rossiyskiy sarokalar ekan mana ular mana. Mana shular rossiyskiy sarokalar ustam ha. Frontaga bersiz mazali uchuradi ishdi. Ama bir 15 tami, 10 tami varlatpa shey deyshti, bilmayman endi qaysilari. Ko'zim bilan ko'rganimda atardim gapni ochiq mana. Hammasini tashadim mana. Ukamaga bulardan ham yoqib bo'lsa, aytaveringki, ko'jon bexijolat mana. Bulardan ham yoqib bo'lsa, aka yoqib qoldi shulardan siz ham beraveraman, xijolat bo'lmang mana. Mana juvonachalari ekan mana ulari. Bekorga podarka qilish shundaycha. U rossiyskiy sarokalar ekan mana. Rossiyskiy saroka deyishdi, juvonaligida olovdim deyishdi. Xo'p bo'ladi akadim. Agar bobodagi ishqbozlar bo'lsa, ota-onalar olishsa, ballari bekorga. Bir sim puli kerak bo'ladi. Menga ham shunday Rustamxon olib ketavering deyishdi. Mana ko'ringlar akalar. Mana. Videolar bo'lmasa, laqim kitobini bo'lib beraman deb qo'yaveringlar.